Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Taniqli aktyor Mirolim Qilichev oilasida og'ir jidolik. Bu haqda Mirolim Qilichev o'z Instagram sahifasida ma'lum qildi. Aktyorning onasi bu dunyoni tark etdi. Onajonim, joyingiz jannatlarda bo'lsin ilohim, deb yozib qoldirdi Mirolim Qilichev o'z Instagram sahifasida. Taniqli aktyor Mirolim Qilichev o'zbek milliy drama teatri aktyori edi va u yaqinda umra safarini amalga oshirib qaytgandi. Kanalimiz nomidan Mirolim Qilichevning oila a'zolari, yaqinlari, muxlislari va o'ziga go'zal sabr toqat tilab qolamiz. Onalarining joylari jannatda bo'lib, oxiratlari obod bo'lsin. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun.